O'char ovozingni. Qaysi maktabdan keldilaring? Qani kuratoring, saflan. Voenkomatmi katta xolaning uyiga kelmagansanlar, to'g'ri turlaring. Kirasanlar hozir. Yechilmaysanmi sen? Ustoz nima bir kun oldin yetib qo'ymadilar? Tayyorgarchilik qilib kelardik-ku. Yechaver, menda ham shu ahvol. Ey, temirliknikida shaloq deb soladi. Yo'q, Men kecha bitta ko'rmani bilaman. Ja unchalik emasdir. Qo'lingga soladi, tirnog'ingni olmagan bo'lsang. To'g'ri, nimani o'ylayapsan? Shunaqa yoqmayapti mana shu patsalar bilan birga o'tish. Hozir kiraman-da, nigodi urdirib chiqib ketaman. Sen yechmaysan. Propiskangiz o'zgarmaganmi? Chiqmayapti-yu deysiz. Nima chiqmaydi? Opa topinglar, men 1 yillik harakat qilyapman-da. Nima bu? Ha, ichingda yo'qmi? Tirjayma, yech, yalang'och o'tasan. Anqaymalarni to'g'ri tur. Yech. Ha, yech, bolam tengisan-ku. O'giril. Ay, o'giril dedim senga. Qulog'ingni pardasi shiram bor deydi. Borib ablasiga yotib davolanib keldim. Yo. Nega? Mana yaxshi ko'rinmayapti nima u? Olma rasmimi? O, P, R, hamma harfi ko'ryapman. Hali oynasini taqqanim yo'q-u. 1 yillik armiyaga ketasan, Godin. Yo, men Nigodiyman, aka, sizni ham ko'rmayapman, ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Godin. Keyin plastik stupin bor deydi. Yana ablasga bordim. Birinchi stepin bo'ladi deb aytdi. Chiqmayaptimi opa? Uyda nimaga deraza bo'ladi? Menga qarang, opa, 20 ta bir bitta savol beryapsiz, joningizga tegmadimi? Samolyot nimaga osmonda uchadi? Отклонение. Qanaqa отклонение? Psix. Qanaqa psix nima deyapsiz? Agressiya ko'ryapman. Opa. Davolasa bo'ladi, hech qisi yo'q. Следующий. Voy. Opa, bu sizga. Voy, Miko-ku. Qovunligi bu olchaligi. Shularni ichib, delam topib qo'yarsiz. Voy, xo'p bo'ladi. Faqat iltimos sras telefon qiling. Bu yil ham qolib ketmay armiyadan. Xo'p, Hop. xo'p. Mikko uncha-muncha ishlarni hal qilib oladi. Shikoyat, toshmalaring yo'qmi? Qo'ling ko'tar. Ko'tar tepaga. Bolam, shunga yalvasami jipirqdek bo'lib turib. Qani ishtonni yech.